o'zbek futbolida de navbatdagi iste'fo real va barsa bir yulduzni talashmoqda messining barselonadagi faoliyati yakunlanishiga 2 kun qoldi barselona yangi shartnomani qachon e'lon qiladi mo'jiza ro'y bermasa azar uchun yevropa chempionati yakunlandi real Mbappe bo'yicha qarorni e'lon qildi UEFA musulmonlar bilan o'tkaziladigan matbuot anjumanida Pivadan voz kechadi ronaldu lukakudan kuchsizmi AGMKda yangi murabbiy ish boshladi yurtimizdagi ko'zga ko'ringan mutaxassislardan biri ahmad ubaydullayevni barchamiz yaxshi bilamiz lekin anchadan beri ushbu mutaxassis biror bir klubda ko'rinish bermayotgandi sport saytiga ma'lum bo'lishicha ubaydullayev endilikda agmk klubida ish boshlagan u mazkur jamoada seleksioner murabbiy lavozimida mehnat qilyapti xabaringiz bor yaqindagina AGMK klubida seleksioner murabbiy sifatida faoliyat olib borgan igor shkverin turon jamoasi bosh murabbiyiga tayinlangandi birinchi ligada ishtirok etayotgan g'ijhduvon jamoasi kuni kecha bosh murabbiysiz qoldi gap shundaki mavsum boshidan beri ushbu klubga ustozlik qilib kelayotgan valikeldiyev iste'foga chiqishga qaror qildi bu haqda murabbiyning o'zi sportuz muxbiriga xabar berdi Qiziqish shundaki g'ijhduvon jamoasi ushbu murabbiy boshchiligida mavsumni yaxshi o'tkazayotgandi Orta qolgan 11 ta o'yindan keyin 22 ochko achko jamg'arib musobaqa jadvalida 2 o'rinni egallab turgandi 19 iyun kuni g'ijduvon o'z maydonida neft gaz montaj jamoasiga biru ikki hisobida yutqazib qo'ydi aytish kerakki bu g'ijdivonning mavsumdagi ilk mag'lubiyati edi biroq o'sha uchrashuvdan so'ng keldiyev jamoa bilan xayrlashgan bavariya yarim himoyachisi leon garetska la liganing ikki granti real va barsa o'rtasida talash bo'lmoqda ispaniya klublari leon garetska atrofidagi vaziyatni diqqat bilan kuzatmoqda hozir myunxenliklar 26 yoshli yarim himoyachi bilan yangi shartnoma bo'yicha muzokara o'tkazmoqda biroq tomonlar kelisha olgani yo'q odatda bavariya rahbariyati katta maosh talab qilgan futbolchilarni jamoada qoldirmaydi bunga david Alaba ni misol qilib aytish mumkin katta maosh so'ragan Kingsley Coman ham o'ziga yangi jamoa qidirmoqda agar bavariya garetskani yangi bitimga ko'ndira olmasa yozda sotib yuborishga majbur bo'ladi kelasi yil shartnomasi tugaydigan futbolchi 70 million yevroga baholanmoqda barselona yulduzi lionel messi klub bilan amaldagi shartnomasi yakunlanishiga 2 kun vaqt qoldi bu katta muhokamalarga sabab bo'ldi marka nashrining ma'lum qilishicha kataloniyaliklar messi bilan yangi kelishuvga erishgan bu haqda 30 iyun kuniga qadar e'lon qilinishi kutilmoqda sababi o'sha kuni argentinalik futbolchi erkin agentga aylanadi va istalgan klub safida tekinga o'tib ketishi mumkin jamoa prezidenti juan laporti yangi shartnomani o'zining tug'ilgan kuni 29 iyunda e'lon qilishni rejalashtirgan lekin agarda barselona 34 yoshli futbolchi bilan bitim uzaytirilganini ma'lum qilishga ulgurmasa bu kataloniyalik muxlislarga katta ruhiy bosim beradi Leo messi joriy mavsum ko'k anor rangliklar safida 47 o'yinda maydonga tushib o'z hisobiga 38 gol va 14 assist asist qo'yishga muvaffaq bo'lgan u hozir argentina terma jamoasi safida kopa amerika turnirida ishtirok etmoqda yevropa chempionati nimchorak final bosqichidan o'rin olgan belgiya portugaliya uchrashuvida qizil iblislar bir nol hisobida g'alaba qozonib keyingi bosqichga yo'l oldi ammo jamoa yulduzi eden azar jarohat oldi va 87 daqiqada zaxiraga olindi azarning klub va termadagi jamoadoshi tiba kurtuva uning ahvoli haqida ma'lumot berdi azarning jarohati qay darajada jiddiy ekanligini bilmayman biroq u kamida o'n kun harakat qilmasligi lozim mo'jiza ro'y bermasa azar uchun yevropa chempionati yakunlandi dedi kurtua ispaniya chempionati o'tgan mavsumda real yarim himoyachisi olti bor jarohat oldi va atigi yigirma bir o'yin o'tkazdi va to'rtta gol urib bir marta assistentlik qildi umumiy maydondagi daqiqalari esa 886 ni tashkil etadi ma'lumot uchun belgiya yarim final yo'llanmasi uchun italiyaga qarshi maydonga tushadi mazkur bellashuv 3 iyul kuni bo'lib o'tadi qirollik klubi fransiya terma jamoasi va PSG hujumchisi kilian mubabpeni yevropa chempionati yakunlangandan keyin transfer qiladi mubabpening o'zi ham madridliklar safiga qo'shilmoqchi va shu bois 1 yildan so'ng yakunlanadigan kelishuvni uzaytirmayapti avvalroq parijliklar realda bu transfer uchun pul yo'qligini ta'kidlagan edi biroq madridliklar yozda 3 nafar futbolchi Luka Jovic, Dani sebalyos va Brahim diasni sotib yuborib bu transferlardan tushgan mablag'ni mubappeni olishga yo'naltirmoqchi real mubappe transferi bo'yicha birinchi rasmiy taklifini yevropa chempionatidan keyin yuboradi endi heyn ken pivo butilkalari yevro 2020 matbuot anjumanlarida musulmon futbolchilar oldiga qo'yilmaydi bu haqda UEFA vakili ma'lumot bergan ushbu qarorni yevro 2020 ming homiysi bo'lgan piva mahsulotini ishlab chiqaruvchining o'zi ham qo'llab quvvatlagan berilgan izohda futbol mutasaddi tashkilotchilari musulmon futbolchilar matbuot anjumani paytida stollarda turgan piva idishlariga e'tiroz bildirib o'tgani ta'kidlangan rimning latsio klubi va italiya terma jamoasi himoyachisi -e franchesko acherbi yuvens yetakchisi krishtianu ronaldu va inter hujumchisi romelo lukako haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi lukakoni to'xtatish ronaldoga nisbatan qiyinroq romelo kuchliroq va gavdaliroq ronaldo klassik hujumchi shuning uchun unga qarshi o'ynash romeloga qarshi o'ynagandan osonroq dedi acherbi goalcom nashriga bergan intervyusida o'tgan mavsum 36 yoshli Ronaldo 44 to'rt o'yinda ishtirok etdi va 36 ta gol urishga muyassar bo'ldi hamda 4 ta golli uzatmani amalga oshirdi 28 yoshli lukaku yakunlangan mavsum jami 44 to'rt o'yinda maydonga tushdi va o'z hisobiga 30 ta gol yozdirib qo'ydi va 10 marta sheriklariga golli uzatmani amalga oshirdi